Menga jonim, tilagim sizga. Ko'rmang sira qayg'u, dard, alam. Yonimizda bo'ling, keraksiz bizga. Mehribonim, dardkashim yangam. Assalomu alaykum. Qadrdanda qadri baland qadrdonlarimiz. Ayni damda tinglayotganingiz yaqinlarimga dil izhorim loyihasi. Barchangizga yangi kun, yangi tong muborak bo'lsin. Osuda osmon ortidagi jannat makon yurtimizda yana bir ajoyib kun boshlandi. Barchangizga samimiy tilaklarni bir quchoq qilib, oilangizga kirib borishga shaymiz. Biz boshladik. Alo. Assalomu alaykum. Nafosat opa bilan bog'landikmi? Ha, assalomu alaykum. Opajonim, sog'misiz, omonmisiz? Bezovta qilib qo'ymadimmi sizni?